Siz quruvchi yoki biznesmensiz va sizning binoyingiz takrorlanmas holda bo'lishini istaysizmi? Lekin kimga murojaat qilishni bilmay turgan bo'lsangiz, unda bu muammoning yechimini men sizga aytaman. Ko'rib turgan bino Sam House qurilish kompaniyasi uchun Millennium Stone kompaniyasi tomonidan mijozimizning talab va istaklaridan kelib chiqqan holda takrorlanmas bejirim naqshlar hamda Xitoy granitlari va Qirg'iziston travertinlari yetkazib berilgan. Bu videoni oxirigacha ko'rib, bu obyektimizning to'liq obzorini ko'rib boring.